Do'stlar, mana Troitsk krushotkani yig'ilish jarayoni. Hozir mana yana hali ham Bahrom uz bilan birgalikda ishlab turibmiz. Hozircha bu yog'i sekin o'rnatib ketilyapti. Yo'g'iga yana usullarni o'rnatib chiqamiz hali. Video davomida ko'rsatamiz. Krushotkamizni mana 15 lik turbalarni tortib chiqyapmiz hozir. Ancha yakunlab qoldi. Mana asta-asta sekin yaptı hamas. Bir yolda bana Bahromuz sıvarken uru yaptı. Bana bir yere tayarlan geldiler bana. Hamasını çaklap bir yollar bana. Ularni bekitilgan hammasi. Bu yoqda yana turibdi. Hozir mana bu tomonga urganda ko'rsatamiz. Hozircha ketyapti hammasi joyida. Mana do'stlar, bugungi ishimiz ham yakuniga yetdi. Troitsk krushotkani o'sha aytganimizdek yig'ilish jarayonini ko'rsatib berdik qo'ldan kelgancha. Jam bo'lib 15 metr mana. O'zining holatiga yetdi mana. Yaxshi. Video ham zo'r chiqdi mana kimga. Noqasidan kerak bo'lsa, opisaniyada bo'ladi nomerlarimiz. Shu variantda. Sizlar ko'rganmisizlar, tur, raqida tur. Va. Materiali hammasi baquvvat cho'tki. Qalin materialdan bo'lgan. Bu yerda mana uzugi bor, hamma 15 lik turbani ko'tarib turadigan uzuklari bor. Ayrim joylarda uzugi bilan qo'yilsa, ayrim joylarda uzuk qo'ydirmaydi, nimagadir odamlarga yoqmaydi. Lekin bu uzugi bilan chiroyli turadi bu normal holatda. Bu Troitsk krushotkani zavodskoyi ham bor, u dollarga qimmat tushgani uchun mana o'zimizda Namanganda o'ylab topilgan buni temirdan yig'ish. Buni hali xudo xolasa kraska qilish jarayonini ham ko'rsatamiz.